Assalomu alaykum, Arashan Barakus kanali a'zolari. Mana bugun Abduhalla akam qo'rilarga kelganmiz. Xo'p, qo'rilardan kelganimizdan maqsad shu qo'chqorlarni ko'rsatish. Qo'chqorlarimiz liniyasi Graf, Premboy bolalari, hammasini plyum kartalari va chiplari bor. Mana Graf liniyadagi qo'chqorimiz bo'ladi shu. Ko'rishinglar mumkin. Soliq qo'ylarimiz 80-85% qochgan holatda. Qo'chqorimizga e'tibor berasizlar. Спортивный holatda hozir. Obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Mana shu Graf liniyadagi qo'chqorimiz Premboy bolalari. Bularni chip, plyum karta hamma yo'g'i bor. Dokumentalniy qo'chqorlar. Mana ko'rishinglar mumkin gavdalarini. Buni bo'ylari 1 plus. Qo'chqorlarimiz hozircha injiqlik qilyapti, shunga ko'rsatgani qiynalyapmiz. Hozir mana shu ikkitasi soliq qo'ylarimizga qo'shilgan. Vesi hozir sportivniy holatda bulardi. Hozir 4 ish bo'ldi bularimiz. Ko'rishinglar mumkin. O bo'ylari 1 plus deb aytdimi? 1 plus. Orqalari bilan ko'rsatsangiz. Xo'sh. Mana. Ko'rishinglar mumkin. Razrez hamma yo'q zo'r. Qo'chqorimizda. Bu qo'chqorimizdan tushgan bolalari ham bor, ko'rishinglar mumkin. Hozir bularni ko'rsatamiz bolalarini. Endi meni bo'yim ham 1.95 chiqadi. Mana qo'chqorimiz razrezi zo'r. Bu qo'chqorlarimizni hozir soliq qo'ylarga qo'shib olay deb qoldik, yakunlanib qoldi. Mana shu Graf liniyadagi qo'chqorlarimiz sotuvda hozir. Kelib bemalol Abduhalla akam bilan o'zinglar gaplashib, ko'rib o'zinglar baho berasizlar qo'chqorimizga. U masalan ko'pchilik internetda bu yoqda. Masalan internetda ko'pchilik narxini ayt, narxini ayt deydi. Endi bu narsani kelib ko'rib, hamma yo'q bilan tanishib, keyin baholasa yaxshi bo'ladi. Hurmatli xaridorlar. Mana ko'rib turibsizlar, mana qo'ylarimizga sahrab ishlashlari zo'r qo'chqorlarimizni. Hozir bundan tushgan bolalarni ham ko'rsatamiz hammasini. Ana. Xo'sh, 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 xo'sh. Menga ko'rsatgin. Mana shu xaridorlar kelsa, Abduhalla akam o'zi bundan tushgan bolalarini hamma yo'g'ini ko'rsatib, narxini kelishilgan holatda qilinadi. Shuning uchun kelib ko'rganlaring yaxshi. Bo'ldi, qo'chqorni olib qo'ying. Qo'chqorimiz qo'ylar bilan ishlashi yaxshi mana. Dumba razrez, hamma yo'qlari zo'r, kastaklari. Mana ko'rishinglar mumkin, hurmatli obunachilar. Mana qo'chqorlarimiz zo'r. Yo'q. Mumkin endi bularda masalan shu Graf liniyadan qanaqa bola tushishini ko'rish uchun mana shu qo'ylarimizni qo'shib qo'yganmiz. Qo'yimiz gavdasi, chiroyi hamma yo'g'i joyida. Mana qo'chqorimiz уже soliq qo'ylar bilan ishlayapti, zo'r. Kimda kim qiziqsa, mana shu qo'ylarimiz sotuvda. Bo'ldi. Evet. Graf прямой vallo. Nari qo'chqorov turibdi, narisi yurib boshlasa sirasi. Uni yetkazmaydi. Yetkazmaydi. O'lib olyapti-yu hozir, yetib olyapti.